1980-yillar Kolumbiya. Narkobaron Pablo Escobar nafaqat eng boy, balki eng qo'rqinchli jinoyatchi. U ko'plab odamlarni o'ldirgan, ammo kambag'allarga yordam berib Robin Hood nomini olgan. Ammo uning dahshatli qirolligi orqasida minglab qurbonlar, qonli terror va qo'rqitishlar yotadi. U yollanma qotillarni tayyorlab, butun shaharni o'z nazoratiga oladi. Nihoyat 1993-yilda Pablo Escobarning imperiyasi yiqiladi. Ammo uning nomi va dahshati hali ham yashab kelmoqda. Savol: narkobaronlarning hukmronligi asosan qanday sabablar bilan tugaydi? Variantlar: 1. Hukumat va raqib to'dalarning bosimi. 2. Ichki nizolar va janjallar. 3. Xalqaro qo'yiladigan sanksiyalar va to'siqlar. 4. Pul yetishmovchiligi. Qaysi biri to'g'ri deb o'ylaysiz va aniq? Shaxsiy fikringizni albatta kommentariyaga yozing. Pablo Escobar. To'liq ismi Pablo Emilio Escobar. 20-asrning eng xavfli jinoyatchilaridan biri edi. Uning boyligi taxminan 47 milliard dollar deb baholangan. Uning hokimiyati deyarli cheksiz edi. Kambag'allar orasida doktor degan hurmatli laqab bilan tanilgan. Tashqaridan qaraganda u xayriyachi ko'ringan bo'lsa-da, aslida Pablo Escobar qotil va sadist edi. U o'z maqsadlariga erishish uchun hech narsadan tap tortmagan. Bugungi mavzu aynan shu haqida. Agar video qiziq bo'lsa, like bosish va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Agar YouTube'da rivojlantirishni istasangiz, bizda darsliklar bor, marhamat bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Yoshlik davrida Pablo Escobar oddiy bolalardan farq qilmasdi. To unga Medellindagi kichik to'dalardan biri ta'sir qilmaguncha. U marixuana savdosiga o'rganib qoladi va asta-sekin jinoyat dunyosiga kirib boradi. Pablo ulg'aygan Medellin shahri jinoyatchilik uyasi bo'lgan. Shuning uchun uning ham shu yo'lga kirishi hech kimni ajablantirmagan. Dastlab u qabristonlardan qabr toshlarini o'g'irlab, yozuvlarni o'chirib, tozalangan holda Panamaga sotardi. Keyin esa u marixuana savdosi va soxta lotereya chiptalari bilan shug'ullana boshladi. Kichik jinoyatlarda tajriba orttirgach, Escobar o'z to'dasini tuzdi va mashina o'g'irlash bilan shug'ullana boshladi. Bu to'da avval transport egalaridan o'g'irlikdan himoya degan bahona bilan pul talab qilardi. Ammo egasi pul bermasa, avtomobil go'yoki g'oyib bo'lardi. Keyin Escobarning odamlari mashina raqamlarini o'zgartirib sotardi yoki ehtiyot qismlarini ajratib olib, bozor orqali yo'qotardi. 1971-yilda Escobarning guruhida tajriba va kuch to'plangach, ular yanada daromadli jinoyatga o'tishdi. Odam o'g'irlash va garov evaziga pul talab qilish. Xuddi shu yili Kolumbiyadagi taniqli sanoatchilardan biri Diego Echevarria bedarak yo'qoladi. Escobarning odamlari uni bir necha kun qiynab, oxiri bo'g'ib o'ldirishadi va jasadini esa chiqindixonaga tashlab yuborishadi. Qiziq tomoni shundaki, kambag'allar bu hodisani xursandchilik bilan qabul qilishdi va Escobarga El Doktor, ya'ni doktor degan laqabni qo'yishdi. Escobar boy va ta'sirli odamlardan o'g'irlik qilib ularni o'ldirgan bo'lsa-da, kambag'allarga yordam berishni hech qachon unutmagan. U kambag'allarni aybsiz azob chekayotgan deb hisoblagan va o'zini 20-asrning Robin Hoodiga o'xshatgan. Ammo tashqi tarafdan yaxshi odamdek ko'rinishiga qaramay, aslida uning qilganlari aqlga sig'mas darajada vahshiyona edi. 22 yoshida eng ishonchli jinoyatchilardan biriga aylangach Escobar Qo'shma Shtatlarga kokain yetkazib berishni boshladi. Dastlab kokainni oddiy sotuvchi sifatida xarid qilgan. Keyinchalik esa uni o'zi ishlab chiqarishga kirishgan. Buning sababi bir necha raqib guruhlar bilan to'xtovsiz urushlar bo'lgan. Escobarning to'dasidagi banditlar boshqa narko guruh vakillarini shafqatsizlarcha yo'q qilgan, o'ldirgan va qiynagan. Bu tez orada o'z samarasini berdi. Pablo Escobar Kolumbiyadagi kokain savdosining deyarli yagona hukmdoriga aylandi. AQShga kokain turli yo'llar bilan, hatto suv osti kemalari yordamida yetkazilgan. Butun mamlakat bo'ylab o'rmonlarda kokain plantatsiyalari va laboratoriyalari tashkil etildi. Tartibni esa yollanma qotillari armiyasi saqlagan. Keyinchalik Escobar kokain ishlab chiqaruvchilardan yetkazib berish uchun 35% komissiya olgan. 1977-yilda boshqa narko biznes egalari bilan birlashib, Escobar dunyodagi eng katta kokain karteli, Medellin kokain kartelini tuzdi. Beqiyos moliyaviy imkoniyatlardan foydalangan holda, u hukumat amaldorlari, politsiya va sudyalarni sotib olib o'z tarafiga og'dirdi. Shu bilan birga Robin Hood obrazini saqlab qolish uchun kambag'allar uchun Pablo Escobar kvartallari deb ataluvchi butun boshli mahalla qurdirgan. Ammo narkokralning qilgan vahshiyliklari hamma tasavvur qilgan darajadan ham oshib ketgan edi. O'smir qizga uylangach Escobar aynan shunday yosh qizlarga nisbatan kuchli ishtiyoq bilan qarardi. Uning maxsus odamlarining vazifasi kambag'al oiladan yosh va chiroyli qizlarni topib, o'z xo'jayini uchun olib kelish edi.
Ammo bu qizlarning taqdiri ko'pinchalik gulzor emasdi. Faqatgina 1991-yilda bunday kechalardan birida 24 nafar qizning jasadi topiladi. Ularning barchasi o'ldirilgan edi. Demak, Eskobar hech qachon haqiqiy Robin Hood bo'lmagan. Bundan tashqari narkobaron o'tkazgan ko'plab qo'rqitishlar ko'pincha mutlaqo aybsiz odamlarga ham zarar yetkazardi. Masalan, 1984-yilda Adliya vaziri Rodrigo Larrabanilla otib o'ldirildi. Chunki u Eskobarning siyosiy orzulariga to'siq qo'ydi. Eskobar Kolumbiya prezidenti bo'lishni orzu qilgan. Avval senator lavozimidan boshlab. AQSh va Kolumbiya narkobaronlarni Qo'shma Shtatlarga topshirishga kelishgach, Eskobar har qanday topshirilgan amaldor jasadi uchun haqiqiy terror uyushtirdi. Narkotiklarga qarshi kurashni bevosita yoki bilvosita qo'llab-quvvatlaganlarning hammasi yo'q qilindi. Amaldorlar, jurnalistlar va politsiyachilar. Eng shov-shuvli qotilliklar orasida 1989-yil 16-avgustda Oliy sud sudyasi Carlos Valencianing o'ldirilishi, 2 kundan keyin esa siyosatchi Luis Carlos o'limi bor. O'shanda Kolumbiyada saylov kampaniyasi kun sayin o'nlab odamlarning o'limi va yaralanishiga sabab bo'lardi. Bularning barchasi Eskobar hozir yoki kelajakdagi muammo deb hisoblagan odamlar edi. Faqatgina Bogotada 2 hafta ichida narkobaron Eskobar tomonidan uyushtirilgan terror hujumlari natijasida 37 kishi halok bo'ladi. 400 dan ortiq odam jarohatlandi yoki shikastlandi. Ushbu 400 kishi orasida siyosat yoki narkotiklar bilan aloqasi bo'lmagan oddiy odamlar ham bor edi. Eng dahshatli voqea 1989-yil noyabr oyida yuz berdi. Eskobar buyrug'i bilan saylangan Kolumbiya prezidenti Cesar Gaviria bo'lgan yo'lovchi samolyot portlatildi. 107 nafar aybsiz odam halok bo'ldi. Ammo o'sha paytda prezident uchishni bekor qilgani uchun omon qoldi. Keyingi qo'rqitish harakati vaziyatni yanada yomonlashtirdi. 1989-yil 6-dekabr maxfiy politsiya rahbari Miguel Masu Marquesni yo'q qilishga uringan jangarilar portlash uyushtirib 62 nafar odamni nobud qildi. Yana yuzlab odamlar jarohatlandi va yana aybsizlar o'ldi. Lekin ko'rinishicha, narkobaron Takariyaning himoyasidagi odamlar ko'p bora oddiy qurbonlarga aylangan. 1993-yil 30-yanvarda Eskobar buyrug'i bilan amalga oshirilgan yana bir qo'rqitish hujumi ko'plab kambag'allarni ham unga nisbatan munosabatini o'zgartirishga majbur qildi. Portlatilgan bomba 22 nafar odamni o'ldiradi, yana 70 ga yaqin odam jarohatlanadi. Eng dahshatlisi, halok bo'lgan va jarohatlanganlarning aksariyati bolalar va ota-onalar bo'lgan. Ular shunchaki kitob do'koniga kelishgan edi va do'kon portlatilgan. Ana shundan so'ng mahalliy aholi Los Papes nomli tashkilot tuzdi. Bu guruhga Eskobarning harakatidan zarar ko'rgan yoki yaqinlarini yo'qotganlar kirgan. Qiziq tomoni, huquqni muhofaza qilish organlari emas, aynan shu guruh Eskobar imperiyasining yakuniga aylangan. Los Papes uning onasining hashamatli uyini yoqib yubordi. Narkobaronni o'ldirish uchun bir necha marta urinishlar qildi va uning oilasini ta'qib qila boshladi. Kolumbiya hukumatining keng ko'lamli operatsiyasi va raqib narkotrafik klani boshlagan urush tufayli Eskobar deyarli cho'kib qoladi. Ko'plab tarafdorlari raqiblariga o'tadi, ayrimlari qamoqqa olinadi. O'zi esa barcha jamg'armalarni deyarli yo'qotib, yashirinib yurishga majbur bo'ladi. 1993-yil 3-dekabrda narkobaronga qarshi uyushtirilgan operatsiya chog'ida Pablo Eskobar o'ldirildi. Ko'plab kambag'allar dafn marosimida yig'ilib motam tutgan bo'lsa-da, aksariyat odamlar Eskobar davrining vahshiyliklariga nihoya bo'lganidan mamnun edi. Faqatgina 1989-yilda prezidentlik saylovlari vaqtida aynan Medellinda yil davomida 2500 dan ortiq odam halok bo'lgani va shahar to'liq narkobaron boshlig'i nazoratida bo'lgan. Eng aniq misol Eskobarning eng yaxshi qotili Pepe va John Heironing ko'rsatmalari. Bu guruhlar avval Eskobarning o'zida ishlagan, keyinchalik raqib tomonga o'tib ketgan. Sudda u shaxsan o'zidan 3000 dan ortiq odamni o'ldirish buyrug'ini olganini aytdi. O'zi esa 300 ta qotillikni tan oladi. Masalan, Pablo do'stlarining birining onasi yo'lovchi avtobusga chiqqanda avtohalokat tufayli halok bo'lgan. Haydovchi tirik qolgan. U aybsiz bo'lsa ham, Eskobar do'stini taskinlash uchun haydovchini o'ldirishni buyurgan. Bunday tasodifiy odamlar ustida qilingan qatag'onlar o'nlab, balki yuzlab edi. Eskobar armiyasidagi yollanma qotillarni tayyorlash uchun ham aybsiz odamlar ustida mashqlar o'tkazilgan. Kambag'al kvartallardan kelgan yosh yigitlar avval sinchiklab tayyorlangan, so'ng birinchi imtihonni topshirgan. Imtihonchilar mototsiklda mashinaga yaqinlashib haydovchini o'ldirish kerak edi. Haydovchining shaxsi hech kimni qiziqtirmas edi. Aynan shunday maktablarga ega bo'lish sababli Kolumbiyada sikariolar, yollanma qotillar sinfi paydo bo'ldi. Ularning odamlari juda kichik yoshdan boshlab qotillikka tayyorlangan. Albatta, narkobaron imperiyasi qulagandan keyin ham bunday sikario qotillar pul topish uchun o'ldirishni davom ettirishgan.
Shuning uchun narkobaronni deyarli qahramon deyishdan oldin, uning hokimiyatga qarshi kurashida halok bo'lgan bolalar, yuzlab shikastlangan va o'ldirilgan oddiy odamlar, aviahalokat qurbonlari va o'ldirilgan qizlar haqida ham eslash kerak. Ularning jasadlari ko'pincha topilmagan. Eskobarning dahshatli vahshiyliklaridan deyarli hamma charchagandi. Yana bir marta tasdiqlovchi fakt shuki, narkobaronning o'g'li Juan Sebastianning so'zlariga ko'ra, uning aka-ukalari orasida jon boshiga milliy narkotrafikka qarshi kurash xizmatida, ya'ni giyohvandlikka qarshi kurash boshqarmasida ishlaganlari bor edi. Mening tog'am Roberto Escobar bu boshqarmaning rasmiy ma'lumotchisi bo'lib, Pabloning dushmanlariga faol yordam berardi. Buni faqat Roberto emas, balki uning aka-ukalari, opa-singillari va hattoki onasi ham qilardi, deb yozgan Pablo Escobarning o'g'li. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz yoki video qiziqarli bo'ldi yoki mehnatimni qadrlagansiz, demak siz hurmat qilishimga arziysiz. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga narkobaron so'zini yozib qoldiring. Keyingi videolar nima haqida chiqishini ham albatta kommentariyaga yozing. Biz esa keyingi videogacha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.